qaysi kasalliklarga qarshiligini aytib o'tmoqchiman demak ko'ramiz yuqorida aytib o'tganimdek ushbu krem terini yigirma to'rt xil kasalligiga qarshi bo'lib hozir esa har bitta kasallikka bittadan to'xtalib o'tamiz demak ushbu krem birinchidan allergiya teri kuyishi qichima teri chirib ketsa teri diabet yazvasiga teri yaralari bitmasa hasharot yoki qurt qumursqalar chaqishiga ugri yuz toshmalariga teri kesilishi gematoma teri ko'karishiga yara chirib ketsa yazvalarga teri qizarishiga homiladorlik vaqtida tushgan chandiqlarga tovon yorilishi iring toshma toshib ketishiga teri quruqshirab qichishiga issiqliq toshib ketishi toshmalar qichishi ko'zlar tagi ko'karishiga oyoq gribogiga uchuqlarga qarshi psariaz va ekzemaga qarshi derma yigirma